Ассалауму алейкум, құрметті ұшырасу қатынасушылары! Мен бүгін өзімді таныстырып өтсем, şu банкідегі мен махалла банкирі Шынтемір Ибрагим боламын. Сіздерді банк mahsulotlariмен таныстырып өтпекшімін. Жұмыссыздарға беріліп жатқан кредиттер бойынша өзін өзі бәнт еткен адамдарға кредит береміз. Міне, кредиттердің түрлері: 5 миллионнан 17 миллион, 50 миллион кредиттеріміз бар. 5 миллион кредиттер, 17 миллион кредиттер бизнеске бірінші қадам 48 айға беріледі, 25%-дан. Махалладағы қазір 50 миллионға шейін беріледі, ол 7 жылға шейін беріледі. Одан тысқары, міне, ПК 13 312-қарар бойынша юридический шахстарға берілетін кредиттеріміз бар. 100 миллионға шейін без залог беріледі, 100 миллионнан асып кетсе, залогпен беріледі. Бюджет тысқарыда бюджетте істейтін адамдар, оларға өздерінің кредиттері бар, онлайн кредиттер беріледі. Қысқаша сондай. Қандай сұрауларыңыз болса, берсеңіз болады. Сұрақ жоқ, түсінікті. 100 миллионнан жоғарыға қандай залог қоюға болады? Енді машина болады, көшпес мүліктер болады. Көшпес мүлік. Қысқаша мына сондай.